Konstitutsiya milliy davlatchiligimiz, suverenitetimiz, shu kunga qadar erishgan barcha yutuq va marralarimiz, demokratik huquqiy davlat barpo etish yo'lidagi sa'y-harakatlarimizning mustahkam poydevori hisoblanadi. Shu kunlarda asosiy qomusimiz tashkil etilganligining 33 yillik bayram tantanalari keng nishonlanmoqda. Bugun Kattaqo'rg'on shahar drama teatrida shahar hokimligi, turli soha xodimlari, jamoatchilik vakillari, yoshlar va harbiylar ishtirokida bayram tadbiri o'tkazildi. Davlatimiz madhiyasi bilan boshlangan tadbirni ochib bergan shahar hokimi Gavhar Alimova bosh qomusimizning yurt taraqqiyoti, aholi farovonligi, davlatimiz mustaqilligini ta'minlashdagi ahamiyati haqida so'z yuritdi. Milliy tariximizda birinchi marta umumxalq referendumida yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining qabul qilinganligi tom ma'nodagi tarixiy voqea bo'ldi. Unda xalqimizning oliy maqsadi yangi O'zbekistonni barpo etish bo'yicha orzu-umidlari va intilishlari o'z aksini topgan. Shuni aytish joizki, bugun Konstitutsiya inson qadri, erkinlik, tenglik va adolat garovi degan bosh g'oyani o'zida mujassam etgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlarda faol ishtirok etayotgan yurtdoshlarimiz o'zini jamiyatning teng huquqli a'zosi, o'z taqdirining chinakam egasi, erkin va bunyodkor inson sifatida his qilayotgani quvonarli, albatta, deya ta'kidladi shahar hokimi o'z so'zida. Shundan so'ng shahar madaniyat bo'limi tomonidan tayyorlangan konsert dasturi tadbir ishtirokchilari e'tiboriga havola etildi. San'atkorlar hamda o'quvchi yoshlar tomonidan ijro etilgan vatanni madh etuvchi qo'shiq va raqslar tadbirga yanada ko'tarinkilik bag'ishladi. Adolat mezonlarini buzmaslik bizlarga buyuk ajdodlarimizdan meros. Yurtimning nomusi ori o'zingsan, mustahkam devori sha'ni o'zingsan. Sen bo'lsang diyorim, tinch omon bo'lar, adolat sen sabab vatanim yashnar. Omon bo'lar, adolat sen sabab vatanim yashnar. Hayotda yashamoq oliy ne'matdir, goh qiyin goh oson yo'l chizib